anaqa bolalar mana bolalar to'g'risida nima qildik, kelajak to'g'risida so'ramoqchi edim. Bizda ham bolalar mana oldin biz aytamiz, ko'plar haligi ekonomist qildirardi, buxgalter qildirardi, keyin yurist qildirardi. Hozir bolalar so'raydi, kim bo'lsam bo'ladi deydi. Bizdan ko'p so'rashadi. Programmist, hozir programmistga moda bo'lgan, razработчиклigi. Lekin mana Akmal Fayziyev bilan yaqinda gaplashuvdim. Hozir u Amerikada bilasizku. O'sha bilan gaplashuvdik. Ikkalamiz bitta narsa to'g'risida gapirdik. Mana shu narsaga qo'shilaman. Yaqin orada razработчиклар, ya'ni 80% razработчиклар ishi qolmaydi. Ya'ni hozir искусственный интеллект bo'layotganligi uchun mana bu Jun Meet'lar вообще ketadi-da, u yerda prompt qiladigan odamlar qoladi-da faqat. O'shaning uchun hozir mendan so'rashsa kim bo'ladi bola desa, hali oddiy savol emas-da. Sizga shu savol bermoqchiman. Men har doim aytaman, soft skills bor odam hech qachon ko'chada qolmaydi. Muomala bo'lsa, farqi yo'q. Любой biznesda переговор. Chunki har kun yo siz menga yo men sizga nimadir предложение aytaman yoki aka bir choy ichaylik deyishim продажада. Hamcha eng zo'r soft skills bor odamlar, eng zo'r diplomatlar, eng zo'r переговорщиклар, eng zo'r продажникlar. Nima texnologiya o'zgarmasa, baribir ham переговор natijasida qarorlar qabul qilinadi. Shuning aytamanki, продажа, bu переговор, bu diplomatiya, bu soft skills. Xohlasangiz biznes ochsangiz ham boshqaruv menejmentingizga ta'sir qiladi. O'shaning uchun kelajakdagi trenddagi hard skills bilimlardan tashqari soft skills bilimlar, oratorskiy искусство выступлениялар, yoki networkinglar, yoki переговорlar, yoki продажаны olsin, ma'lumoti bo'lsin, to'ppa-to'g'ri aytasiz, malikada bo'ladimi, kartochkada bo'ladimi, boshqa to'g'ri продажада ishlasa, aniq kam bo'lmaydi. Minimum boyga yetdim, mana o'zim ham bolalarga aytaman, ishxonaga kelsa. 50 ta kelding, hammang mana bu yoqqa olinganing hard skillsing uchun oldik deymiz. En faktda. Hard skillsinglar uchun 0 dan 1 ga chiqdinglar, en faktda jamoasiga qo'shildinglar. Lekin birdan unga chiqadiganlar soft skills borlar. Farosati bor, muomalasi bor, project manager, critical thinking boshqa. Bu inson hech qachon kam bo'lmaydi. Men aytmayman, birinchi soham poligrafiya edi. Ikkinchi soham biznes podarka edi. Hozir mana uchinchi soha media yoki onlayn yoki offlayn ta'lim. To'rtinchi soha balkim to'rtinchi soha bo'sag'asida deydi, 21-asr bo'sag'asida Islom Abdug'aniy Karimov kitob beradi. To'rtinchi soha bo'sag'asida turma, вообще yangi soha. Soft skills hammasidagi faktor uspeh. Critical thinking shunda kirib, любой sohani yaxshi ko'rsam, guli-guliga tushib, yaxshi atrofidagi komanda ximizm tushsa, предназначение, zavq, mazmun bo'lsa bo'ldi. Hozir trendlar qayerga ketyapti deb o'ylaysiz O'zbekistonda? Lekin men ham Akmal akam bilan gaplashdim. Hozircha bitta yagona tuzukroq endi nedvижимостlar yaxshi O'zbekistonda hali nima bo'ladi, chunki o'sha avtomobillar ham oldingi nedvижимость sifatida, kapital sifatida instrument emas, lekin Amerikada nedvижимость bor deb hech kim maqtamaydi. Xudo hozir bu yoqda Toshkentda Malibusi bor deb maqtamagandek. Hatto klassik kichkina odamlar qora jentrasi bor deb maqtanib yurganlar bor, lekin hurmat qilgan insonlar hozir mana buni geligi bor ekan, deb olib demaymiz. Amerikada ham katta bashnasi bor desa ham hech kim olib demayapti. Bu yerda boshqa narsa, dunyoni o'zgartiruvchilar, boshqalar, boshqa mishleniya trendda işte. Menimcha O'zbekistonda yaxshi emas. Trendlar shunchalik tez o'zgaryaptiki, onlaynga o'zgaryapti. Mana bozordan nimaga o'tyapti? Hatto mana biz ham onlaynda sotyapmiz. Onlaynda bizani ko'rishyapti, offlaynda ko'rishgandan ko'ra. Nima bo'lishidan qat'iy nazar onlayn orqali muloqot qilamiz, onlayn orqali dastavka zakaz qilamiz, onlayn orqali produkt sotamiz, onlayn orqali kurslarni sotamiz. Скорее всего, shunaqa. Hozir, то есть, например, hozir O'zbekistonda потребительский trendmi, yo'qmi? Menimcha потребительский. Endi siz aytyapsizki, mana потребительский trend baribir ham format o'zgaradi. Kompaniyalarni maqsadi, tsennislari o'zgaradi. Baribir ham tam nimadir qanaqadir yo bozorni o'zgartirish, yo qanaqadir kimdir hayotini o'zgartirish shunaqada endi trendlar. O'z rostdan ham bundoq qarasa, baribir ham mana потребительский anaqadan zapdan boshlab sekin-sekin ketishyapti. O'zi eng zo'r velosiped ixtiro qilish kerak emas. Sizlarga o'xshagan odamlar u yoqdan kelib farqini ko'rgandek, sizlar yaxshiroq bilasizlar-da. 3 yildan keyin, 5 yildan keyin nima kelayotganini. Mana shunga o'xshagan aqlli insonlarning suhbatining natijasida har bitta inson o'ziga insight oladi, qaror qabul qiladi. Hali o'layotgan loshitni saqlanib qilaman deb offlayn tochkasida, offlayn bozorda o'tirganlar onlaynga o'tadimi yoki boshqa narsaga o'tadimi? Aytayapmanki, mana O'zbekistonda bizani ishxonaga kelganimizda jalinga. Shu jalingani sotib olish uchun faqat переговорga borganman, qolganini 15 ta $100,000 оборудованияdan O'zbekistonga o'rnatgan bo'lsak,
95% konversiyani men onlaynda hal qilib bo'lganman. Ular bilan borib faqat переговор natijasida bo'ldi. Sizlar bilan ishlayman degan qarorni qabul qilish uchun bordim. Men endi o'sha texnologiyani hozir boyaga yetyapman. $200 million loyihada hozir ko'raman. Sizni qaror qabul qilishingizni ofisimga faqat choy ichishga olib kelganlamoqchiman. Qolgan hamma savolga qabul qilib sizni nechta 55 ta trigger bormi? Triggerlarni chiroyli professional upakovka qiladigan davr keldi. Ishoning, hattoki Alisani sotib olayotganimda, Alisani qayerdan olishimni kechirmasalar, onlaynda Alisani qaysi bir qanaqasi gadjet opsiyasi borligini qarayman-da, qizimga yoki ayolimga nimadir kompliment olay desam, Alisa qulay bo'lib qoldi. Oshxonada ham Alisa, pastav yalla deb qo'yadi. Alisa, pastav falonchi deydi. Aytib, Alisani yangisini olay desam ham YouTubedan obzordan ko'raman. Bugun 90% qarorlarimiz qabul qilish bugun obzor orqali. Bugun hattoki uy sotib olsak ham, parda sotib olsak ham, boyaga aytayapman, kartina sotib olsak ham, boshqa sotib olsak ham qarorni qabul qiladigan media content. Shuning uchun men o'ylaymanki, kelajak mediada va kelajak ishonch, brend bu trend. Odamlar ishonch bo'lsa qaror qabul qiladi. Ishonch bo'lgani uchun men o'tiraman. Mana men siz oldingizda o'tiraman. Ertaga adashmasam juma. Meni juda bir katta tadbirga Tailandga chaqirishgan. Ochig'i ishontira olmayapsiz. 3 marta aytdim. Bolalar aytuvdi, Hasan aka bitta kommersiya konsultatsiyaga zakaz chiqdi dedi. Ularga va'da bergan bo'lsam, lutchi kommersiya konsultatsiyani o'rgin dedim. U yaxshi nufuzli tashkilot, lekin menga na rasmi yo'q, na telefon qilib brend men u odam tanimayman, bizga qadrli kelib ham tadbirda qatnashsangiz, kengash qilamiz, boshqa qilamiz. Uzr, okay, xafa bo'lmang. 3-4 marta qildingiz, не убедил deyapman-da, ochiqcha sizga vlog aytyapman. При всем уважении убедил deyapman. Men yozib qo'yaman, agar undan muhimroq ishim chiqib qolsa, uzr deyapman. O'shaning uchun demoqchimanki, bugun birinchi navbatda hadi ishi orqasida ham ishonch. O'shaning uchun anib ketdim. Sizlarni men Lazzat Qanf orqali kashf qilgan. Men Lazzat Qanfni yaxshi ko'raman. Kim bilan intervyu bo'lsa, hammani ko'raman-da. Uni ikkitasicha boshqacha fenomen chiqyapti dedim. Er-xotin bunaqasi bo'lmagan. Sizlarda o'zingizlarni supersillar, vizitkalar bunaqa. Boya aytdingiz, Hasan aka kenangiz bilan chaqirsak bo'ladi. Yo'q, chiqmaydi. Murod akangiz ham kenangiz bilan chiqmaydi. Kenangiz bilan chiqqan bittasi Barno Tursunova bo'lgan bo'lsa, ikkinchisi Barno Tursunovning qizi bo'lib qoldi. Masalanda er-xotin, bu ham hali yengillikda. Ximizm tandim, chunki ikkita inson o'zining uslubida. Biz Hasan Husan shunaqa chiqqanmiz. Men shuni ko'rganim uchun keyin barnop ham Hasan aka, yaxshimisiz qizim, kuyovim shu yerda deb bo'ldi, masala yo'q. U ham ishonchda. Tanimagan odam telefon qilsa, kam o'zi batareya kam, mana Burxoniddinga borasiz, bitta kommersiya kefir narxi masalan 5 ming, 6 ming, 7 ming, 8 ming dollar chiqsin, faktoriga chiqaversin deyman. Taniganimiz uchun, hurmat qilganimiz uchun, bunda bitta damajdadangizni ko'rganimiz uchun joningiz sog' bo'lsin. Marg'ilonda shunday kelinimiz bor ekan, bilmay yurgan ekanmiz. Empatiya, simpatiya bo'ladi-da. Chunki talant bor, istara bor, xarizma bor, berayotgan savollarni, Akmalga bergan savollarni Bobur akaga, tamadashmasam Paynet Botir bilan ham intervyu qildim. Yo'q. 3 kishiniki, 2 kishinikini ko'rdim. Men chatga savolladim. Oldi qochdi emas-da, o'sha 10 intervyuni ko'rgandan keyin suhbat sifati berilayotgan savolga ham bog'ladi. Savolni kalibri u insonning backgroundini qanaqaligini ko'rsatadi. Shuning uchun bu yerda o'tirishimiz orqasida ham o'sha qarorlarning orqasida o'sha kontrakt yo'qmi, kontrakt yo'q. Raz mana bunaqa o'tirishimiz orqasida media bo'lsa, bu qilgan ishlaringiz rasxod emas, bu qilgan ishlaringiz investitsiya. Investitsiya. Odamlar o'zi rosa kelishdi. Podkast biza podkast qilayotganda o'zi nima desa bo'ladi? Monetizatsiya narsa o'ylamaganmiz ham. Hozir ham o'ylamadik.